Mamlakatimizda olib borilayotgan har bir islohotning negizida inson qadrini ulug'lash va farovonligini ta'minlash maqsadi mujassam. Inson va tabiatning tirikligi suv bilan. Shu boisdan ham aholini toza ichimlik suv bilan ta'minlash bugungi kunning dolzarb vazifasiga aylangan. Bu borada Surxondaryo viloyatida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Ma'lumotlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bugungi kunda voha ahlining 58.6% markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlangan. 26.5% muqobil ichimlik suv manbalaridan foydalanadi. 14.9% aholiga esa ichimlik suvi maxsus transport vositalari orqali yetkazib beriladi. Viloyatdagi mavjud 1138 ta ichimlik suv inshootining loyihaviy quvvati bir kunda 1,014,500 metr kubni tashkil etadi. Hozirda hudud ahliga jami 8579 km ichimlik suv tarmoqlari orqali suv ta'minoti yetkazib berilmoqda. Obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida 30 ta mahallada jami 37 dona suv inshooti, 1135.4 km suv tarmog'i va 34 ta suv qudug'i qurish hamda 9 dona suv qudug'ini ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. Buning uchun dastur asosida davlatimiz tomonidan jami 92 milliard so'm miqdorida mablag' ajratildi. Obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida Surxon vohasining Angor tumanida ham tizimli ishlar amalga oshirildi. Tuman markazidan 15 km uzoqlikda joylashgan Bahor mahallasida 700 dan ortiq xonadon mavjud. Unga tutash Ilg'or mahallasida esa 550 dan ziyod xonadonlar bor. Mazkur mahallalar aholisi uzoq yillardan buyon toza ichimlik suvi muammosidan qiynalishardi. Davlat dasturi asosida Bahor mahallasiga 25 km, Ilg'or mahallasiga esa 18 km suv quvurlari tortildi. Angor tumanida 36 ta mahalla bo'lib, bugungi kunda 38% ichimlik suv aholi ta'minlangan. Biz hozir Bahor mahallasida turibmiz. Tuman markazidan Bahor mahallasi 15 km uzoqlikda joylashgan bo'lib, Bahor mahallasining 4,5 ming aholisi bor. 2019 yil obod qishloq dasturi asosida 5 ta suv qudug'i ilk bor ta'mirlandi. Bu yerda 2 ta maktab, 2 ta bog'cha ham suv bilan ta'minlangan. Bahor va Ilg'or mahallalarida 8,5 ming aholi mavjud. Bugungi kunda 85% aholi ichimlik suv bilan ta'minlangan xonadonlar. Alohida har bir uyga suv o'lchagich qurborlari kiritilgan. 5 ta quduq bor, 5 ta quduq 200 metr chuqurlikda qazilgan. Yerosti yakka tartibda suv inshootlaridan ta'minlab turibmiz. Kelgusida to'polon suvlarini bir yerga olib kelish niyatimiz bor. To'polon suvi kelsa 100% aholi ichimlik suv bilan ta'minlanadi bu yerda. 2023 yil rejalashtirilgan Angor rayoniga keltirish. Surxondaryo suv ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyatining Angor tuman bo'limi tasarrufidagi suv inshootlarida suv ishlab chiqarish hajmini oshirish va elektr energiya sarfini qisqartirish maqsadida tejamkor va zamonaviy nasoslar hamda elektrodvigatellar o'rnatildi. Natijada hudud aholisining toza ichimlik suv bilan ta'minlanganlik darajasi keskin oshdi. Obod mahalla, obod qishloq davlat dasturi bo'lganidan keyin 2019 yil mahallamiz ham obod qishloq davlat dasturiga tushdi. Mana shundan keyin mahallamizdagi fuqarolarning hozirgi davrda 85-90%gacha insonlar mana shu toza ichimlik suvlaridan iste'mol qilishmoqda va bu narsa albatta insonlarning sog'lig'iga va ularning mana shu toza ichimlik suvidan foydalanishligiga ancha qo'l kelyapti va odamlar bu ichimlik suvidan juda ham xursand. Hududda obod mahalla dasturi doirasida amalga oshirilgan ishlar samarasi o'laroq tumanning Bahor hamda Ilg'or mahallalaridagi har bir xonadonga suv quvurlari tortildi. Olib borilgan sa'y harakatlar natijasida uzoq yillardan buyon ichimlik suvidan qiynalib kelayotgan ushbu mahallalar aholisining obi hayotga bo'lgan ehtiyoji qondirildi. Ushbu Bahor mahallasida tug'ilib o'sganman. Avvallari bizda suv masalasi juda jiddiy masala edi. Yana suvni uzoq joylardan toshib olib kelishardik. Quduqlar bo'lardi, quduqlar ham sho'r edi. Xudoga shukr, mana 2019 yildan boshlab obod mahallaga tushdi va bizda har bir xonadonda toza ichimlik suvi bo'ldi. Shundan yaxshi foydalanyapmiz. Qaynatish suv ichganda ham tagida umuman sho'r qolmayapti-da, tuz yo'q. Oldingi suvlarimizda masalan 1-3 litr suvni qaynatib ichsangiz, 1 piyola bo'lmasa ham yarim piyoladan ko'proq tuz chiqardi. Hozirgi suvda umuman tuz yo'q. Shunday toza ichimlik suv. Butun qishlog'imizning hamma joyi obod. Haqiqatan obod mahalla bizga juda ham katta foydasi bo'ldi. Har bir xonadonda mani ko'rdingiz, kranda bemalol toza ichimlik suvi bor. Albatta, xalqimiz uchun yaratilayotgan bu kabi keng imkoniyat va qulayliklar hudud ahlining uzog'ini yaqin, og'irini yengil qilmoqda. Amalga oshirilgan ushbu ezgu tashabbuslar ayniqsa xonadon bekalari qalbiga o'zgacha quvonch bag'ishladi. Suv hayot uchun eng zarur omillardan biri.
U faqatgina inson chanqog'ini qondirib, tanasini toza tutibgina qolmay, ekinlarga ham hayot bag'ishlaydi. Ma'lumki, Surxondaryo viloyati, xususan Angor tumani asosan qishloq xo'jaligiga ixtisoslashgan hudud sanaladi. Shu bois ham tumanda ichimlik suvi bilan bir qatorda oqova suv ta'minoti ham muhim ahamiyatga ega. Ayni maqsadda ariq va zovurlar tozalanib, irrigatsiya tarmoqlari ham tubdan rekonstruksiya qilindi. Bu esa ekinlarni vaqtida sug'orish, tomorqadan samarali foydalanish va yuqori hosildorlikka erishishda, pravardida esa hududning eksport salohiyatini oshirishda muhim omil bo'lmoqda. Bahor va Ilg'or mahallasi hududida turibmiz hozir. Bu joy asosiysi qishloq xo'jaligi dehqonchiligi tomorqa yer fuqarolarimizni eksport salohiyatini yuqori cho'qqilarga chiqqan manzillardan bittasi hisoblanadi viloyatimizda. Bahor va Ilg'or mahallasi ikkalasi birgalikda 600 gektar atrofida tomorqa yer xo'jaligi mavjud. Demakki, mana shu eksport bo'lish kerak ekan, dehqonchilik bo'lish kerak ekan, albatta bu suv bor joyda bo'ladi. Mana o'zingiz hozir ko'rib turibsiz, Angor tumanimizda asosiy suv taqsimlash joyida turibmiz, irrigatsiya tizimini. Xo'p, mana shu mahallamizda hozirgi kunda 20 kilometrga yaqin irrigatsiya tizimini yaxshilayapmiz. Zovurlar qozilyapti, 10 kilometrdan oshiq kichik ariqlar, ichki ariqlar qozildi, kavlandi. 4-5 yil oldin suvda juda muammolar ko'p bo'lardi. Buni sababi asosiy joylarimiz betonlanmagan, sharoitlar yaxshi emas edi. Hozirgi kunda mana shu hukumatimizni oqilona oborayotgan siyosati samarasi bo'lib, mana daraklarimiz, mana ko'rib turgan joylari suv taqsimlaydigan inshootlarimizni hammasi modernizatsiya qilindi. Beton qilindi. Buni hisobiga suv yo'qotishlarimiz, taqsimlash jarayonidagi yo'qotishlar yo'qoldi. Ya'ni bu xalqimizga, fuqarolarimizga, tumanimizga, irrigatsiya tizimining o'ziga juda katta foyda beryapti. Hozirgi kunda bizni asosan mana shu mahallamizda o'tgan Amuzan kanalining hisobiga juda ham berdi suvlarni sharoiti yaxshi. Qulay eksport bob joy, shuni hisobiga deyarli suvimiz 24 soat yil davomida deyarli suvimiz mavjud. Buni natijasida mana fuqarolarimiz yaxshi daromad qilyapti, eksport qilyapti. Xonadon tomorqa egalari to'ylar qilyapti, mashinalar olyapti buni natijasida. Eksport salohiyati kundan kunga yuksalyapti. Bir yoqadan bosh chiqarib mana shu fuqarolarimizni eksport salohiyatini yanada oshirishga hamda chet eldan import keladigan urug'larimizni mahallamiz bilan fuqarolar bilan birgalikda dehqonlarimiz bilan birgalikda mahallalashtirish jarayoni ham olib boryapmiz. Hozirgi kunda mana 2-3 xil turdagi urug'larimizni mahallalashtirdik. Bu albatta bizni fuqarolarimizni yutug'i. Buni o'zida ham juda katta bir daromadli yutuq bo'ladi. O'zimizda pulimiz saqlanib qoladi, urug'lar mahallalashadi. Mana hozir import tovarlarimizni mana shu yerdan o'zimizda mana shu 12 ta viloyatimizga ichki bozorlarni to'ldirib, bundan tashqari eksport tovarlarini bozorlarda barqarorlikni ushlab turishda juda bir katta hissa qo'shayotgan bir mahallalar hisoblanadi bu Bahor va Ilg'or mahallasi. Demak, bu mahsulotlarni ekish, eksport hosildorliklarini oshirish uchun albatta suvga bo'lgan ehtiyoj talablar qondirilishi kerak. Ehtiyoj talablari qondirilgan, 100% suvimiz mavjud, sharoitlarimiz yaxshi hozirgi kunda. Suv hayot demakdir. Aholining toza ichimlik suviga bo'lgan talabini qondirish esa eng dolzarb masala. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan sohada amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar eng chekka hududlarda yashovchi aholining ham ushbu ne'matga bo'lgan doimiy ehtiyojini qondirishga, pravardida turmush farovonligining yanada yaxshilanishiga xizmat qilmoqda. Rustam Norqulov, Feris Tursunov, O'zbekiston 24 telekanali uchun Surxondaryodan.